Minecraft dunyosida juda ko'p afsonaviy o'yinchilar bo'lgan, lekin ularning orasida faqat bir nafari Minecraft qiroli bo'lishi mumkin. Bugun biz 3 nafar afsonani solishtirib ko'ramiz va ularning qaysi biri haqiqiy Minecraft qiroli ekanligini bilib olamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Keling, dastlab Minecraftdagi eng tez speedrunner, ya'ni Dream haqida gaplashsak. Dreamning asl ismi Clay. U 1999-yil Amerika Qo'shma Shtatlarida tug'ilgan. U нормальный Minecraft o'ynashni 2014-yildan boshlagan va uning hozirda YouTube kanalida 32 milliondan ortiq obunachisi bor. Va Dreamning kanalida ko'rishlar soni 3,5 milliarddan ortiq. Dreamni Minecraft o'ynashiga keladigan bo'lsak, Dream Minecraft tarixidagi eng tez speedrunner, eng aniq fikrlovchi va qochishni ustalik bilan bajaruvchi o'yinchi sifatida tanilgan. Ba'zilar uni u faqat Minecraft o'ynamaydi, balki u uni boshqaradi deyishadi. Dreamni mashhur qilib yuborgan videolardan biri mana bu video. Bye, Dream! Wait, what? Dream Minecraftdagi eng tez speedrunner deb qabul qilingan. Sababi u Minecraftni eng tez yutgan o'yinchidir. Ya'ni 22 daqiqa 55 soniya. Dream bu ishi bilan Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan. Off the bed, just smack it. Yes! Keyingida esa o'sha mashhur afsona Technoblade. Technoblade 1991-yil AQShda tug'ilgan. Uning asl ismi Aleksander. 2013-yildan boshlab Minecraftni faol o'ynashni boshlagan. Uning YouTube kanalida hozirda 17,5 milliondan ortiq obunachisi bor. Ko'rishlar soni esa 1 milliondan ortiq. Technoblade'ni ko'pchilik o'lgan deb aytadi. Bunga mening javobim esa, ha, u afsuski o'lgan. U 2022-yil 23 yoshida saraton kasalligidan vafot etgan. Hozir men sizga uning oxirgi xabarini o'qib beraman. Salom. Technoblade'ning otasiman. Bu videoda sizlarga uning oxirgi xatini o'qib bermoqchiman. Salom hammaga, Technoblade sizlar bilan. Bu videoni ko'rayotgan ekansiz, demak men o'lganman. Bu mening sizlar bilan bo'ladigan oxirgi suhbatim. Mening haqiqiy ismim Alex. 2016-yilda chiqqan videoda akamga meni David deb chaqirishni iltimos qilgan edim. Va bu bizning ajoyib hazillarimizdan biri bo'ldi. Shundan keyin internetda minglab odamlar menga shaxsiy savollar berishardi. "O, David, qalaysan?" O'tgan yili reklamalarni anchagina ko'paytirib yubordim. O'yinchoqlar, xoddiy va mening kanalimga obuna bo'lganingiz uchun rahmat. Aka-ukalarim endi kollejda o'qiydi. Albatta, buni xohlashsa, men shunchaki yomon aka bo'lishni xohlamadim. Shuncha vaqt mening kontentimni qo'llaganingiz uchun katta rahmat. Agarda menga mingta hayot bo'lganida ham men har doim Technoblade bo'lib qolishni tanlagan bo'lardim. Mening hayotim sizlar bilan ajoyib o'tdi. Umid qilamanki, mening kontentim sizlarga zavqlanish va kulgu olib kelgan va barchangizni baxtli va uzun hayot kechirishingizga tilakdoshman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Ha, bu Technoblade'ning oxirgi so'zlari edi. Technoblade 2022-yilgacha Bedwars qiroli bo'lib qolgan. Undan keyin Duckwise Bedwars qiroliga aylangan. Lekin Technoblade hali ham afsona bo'lib qolaveradi. Keling, endi hozirdagi eng zo'r cheater, yo'q, Bedwarschi haqida gaplashamiz. Duckwise. Duckwise 2003-yil Amerikada tug'ilgan. Kechirasiz, lekin Duckwise'ni asl ismini topolmadim. Duckwise'ning yuzi mana bunday. Va uning YouTube kanalida deyarli 7 millionga yaqin obunachisi bor. Unda nega Duckwise'ni cheater deyapsan deysizmi? Siz oldin mana bu videoni ko'ring. Nima? Hech narsani sezmadingizmi? Siz buni qarang, shuncha chuqurlikka loy qayerdan keladi va Creeper aynan o'sha loyning ustida turgani sizningcha tasarrufmi? Bu videoni ham ko'ring. To'g'ri, bu video bir qarashda juda ham ta'sirchan va emotsiyalarga boy tuyuladi. Lekin yaxshilab o'ylab ko'ring, qaysi ahmoq o'yinchi portalga dinamit qo'yilganini bilib turib ham o'sha portal tomonga boradi va dinamit portlashini kutib turishadi? Keyingi videoga qarang. Quevis, why'd you do that? Agar sizga ham TNT yozilsa, shunaqa qarab turasizmi? Yana oxirida deb endi bu videoni ko'rsangiz, siz просто hayron qolasiz. Qarang. Bilaman, nima bo'lganini tushunmadingiz. Hozir tushuntiraman. Takvaysni sherigi urgandan so'ng Takvays o'yinni darhol выживание ga o'zgartiryapti. Lekin qanday qilib o'yin o'zi выживание ga bo'layotgan bo'lsa, yana bir marta выживание ga o'zgargan bo'lsa? Xullas, bu yerda voqea mana bunday bo'lgan. Dakvaysni sherigi urgan va Dakvays o'lib qolishini bilgan va undan uzoqroqqa ketgan. Bu paytda esa Dakvays o'yinni kreativga o'zgartirgan va joni biroz to'lgandan so'ng yana survivalga o'zgartirgan. Keling, endi kimga qanday nom berishni aniqlashtirib olsak. Dream Minecraft qiroli, Technoblade haqiqiy afsona, Darkwest esa hozirdagi eng zo'r cheater, yo'g'i Bedwarchi. Do'stlar, men bu videoyim bilan kimnidir yomonlamoqchi, kimnidir esa yaxshilamoqchi emasman. Men shunchaki o'zimni fikrimni aytdim. Shuning uchun shuncha mehnatimizni qadrlagan holda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying.